Biz kimmiz? Buyuk maqsadlar sari yo'l olgan zamonaviy bilim maskani bu Chirchiq davlat pedagogika universiteti. Bu maskan ilm, innovatsiya va xalqaro hamkorlikning zamonaviy markazidir. Universitetimiz 2017-yilda tashkil topgan bo'lib, hozirda 24 mingdan ziyod talaba, 650 dan ortiq professor o'qituvchilar hamda 70 nafar ma'naviyat xodimlari va tyutorlariga ega. Shulardan 40% ilmiy darajaga ega mutaxassislardir. Universitetda 10 ta fakultet mavjud bo'lib, bular pedagogika, maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, matematika va informatika, fizika va kimyo, tabiiy fanlar, gumanitar fanlar, turizm, jismoniy tarbiya va san'atshunoslik fakultetlaridir. Bularda 50 dan ortiq bakalavriat va magistratura ta'lim yo'nalishlari mavjud bo'lib, har yili 1500 dan ortiq bitiruvchi muvaffaqiyatli ish bilan ta'minlanadi. So'nggi 5 yil ichida 60 dan ortiq xalqaro universitetlar bilan memorandumlar imzolandi. Hozirda Germaniya, Janubiy Koreya, Turkiya, Rossiya, Malayziya, Indoneziya va boshqa ko'plab Osiyo davlatlari bilan faol hamkorlik qilib kelinmoqda. Xalqaro reytinglarda esa o'z o'rnini mustahkamlab, 2025-yil QS Osiyo universitetlar reytingida 851-o'rinni, Markaziy Osiyo mintaqasida esa 61-o'rinni egallab kelmoqda. Universitet hududida zamonaviy laboratoriyalar, raqamli kutubxona, innovatsion va iqtisodiy markazlar, sport majmualari, issiqxonalar hamda 1500 dan ortiq talabani o'z ichiga qamrab oluvchi talabalar turar joyi faoliyat ko'rsatmoqda. Bularning barchasi texnologik va ekologik xavfsizlik talablariga mos tarzda tashkil etilgan. Chirchiq davlat pedagogika universiteti bu zamonaviy ta'lim, chuqur ilm-fan, barqaror rivojlanish va ochiq xalqaro hamkorlik maydonidir. Kelajak biz bilan boshlanadi. Biz sizni hamkorlikka chorlaymiz. Chirchiq davlat pedagogika universiteti bu zamonaviy ta'lim, chuqur ilm-fan, barqaror rivojlanish va ochiq xalqaro hamkorlik maydonidir.